Siz uchun eng yaxshi 20 ta nasihat. Ota-ona inson hayotidagi eng buyuk ne'matdir. Ularning mehrini hech qanday boylik yoki mansab bilan o'lchab bo'lmaydi. Ota-onangiz tirikligida ularning qadriga yeting. Vaqt o'tadi, ammo yo'qotilgan imkoniyat hech qachon qaytmaydi. Ota-onaning duosi farzand uchun eng katta ma'naviy boylikdir. Ularning oq fotihasi ko'plab ezgu eshiklarni ochishi mumkin. Oilaga xizmat qilish faqat burch emas, balki mehr va minnatdorlikning amaliy ko'rinishidir. Ota-onangiz bilan muloqot qilish uchun har kuni vaqt ajrating. Ba'zan bir shirin so'z ham ularning qalbini quvontirishga yetadi. Ular qarib qolganda sabrli bo'ling. Bir vaqtlar ular ham sizga cheksiz sabr va mehr ko'rsatgan edilar. Ota-onangizning mehnatini hech qachon oddiy deb qabul qilmang. Ular farzandining baxti uchun ko'p narsadan voz kechgan bo'lishi mumkin. Minnatdorlik hissi insonni ulug'laydi. Ota-onaga rahmat deyish va ularni qadrlash yaxshi farzandning belgisidir. Agar hayotda baraka va xotirjamlikni istasangiz, avvalo ota-onangizni rozi qilishga harakat qiling. Ota-onaga qilingan yaxshilik hech qachon yo'qolmaydi. U albatta hayotingizda yaxshilik bo'lib qaytadi. Ularga faqat moddiy yordam emas, e'tibor va mehr ham kerak. Eng katta sovg'a bu farzandning mehribonligi. Oiladagi totuvlik va hurmat farzand tarbiyasining mustahkam poydevoridir. Ota-onangizning nasihatlarini diqqat bilan tinglang. Ular hayot tajribasi orqali aytilgan qimmatli darslardir. Hech qachon ovozingizni baland ko'tarmang. Odob va hurmat har qanday suhbatning eng go'zal bezagidir. Agar uzoqda yashasangiz ham tez-tez xabar olib turing. Bir qo'ng'iroq yoki bir samimiy so'z ular uchun katta quvonch bo'lishi mumkin. Ota-onangizning xizmatini qilishdan charchamang. Bu nafaqat burch, balki insonning ezgu fazilatidir. Farzandning eng katta yutug'i ota-onasi undan faxrlanishi va undan rozi bo'lishidir. Bugun ko'rsatgan mehringiz ertaga farzandlaringizdan qaytishi mumkin. Yaxshi munosabat avloddan avlodga o'tadi. Boylik, mansab va shuhrat kelib ketadi, ammo ota-ona bilan o'tkazilgan vaqt eng qimmatli xotira bo'lib qoladi. Hayotingiz qanchalik band bo'lmasin, ota-onangizni birinchi o'ringa qo'yishni unutmang. Chunki ular sizni hech qachon ikkinchi o'ringa qo'ymaganlar.